Assalomu alaykum, Xorazm chorva olamini uzoq yaqindan kuzatib kelayotgan obunachilar. Bugun Xorazm viloyati Shovot tumani Cho'pli qo'y bozoriga yetib keldik. Xudo xohlasa, birgalikda qo'y, qo'chqor narxlarini birgalikda ko'rib boraverasizlar. Kanalimizni kuzatib, layk, подписка bosishni unutmanglar. Qana bo'lmasa ketdik. Bugun 30 yanvar. Assalomu alaykum, og'a. Yaxshimisiz? Islom aka. Sog'lom aytmisiz? Yaxshi. Bu bolasi bilan unda bolasi anaga baqirib turibdi. Ha, bolasi bilanmi, yang? Bu yoqda. Bolasi bilan hozir keladi. Ha, necha so'm bo'ldi bu, og'a? Bolasi bilan aytilishi 7 dan 6,5 bo'lsa beramiz ha. Qo'y ham Qaytib semiz. kelishib berasizmi undan? Tamam. Semiz. Qo'yni o'zini 35 kilo go'shti bor hozir ham. Ha, доставка xizmati nechiga, og'a? Доставка ham Shovot territoriya bo'lsa tashlab beramiz. Shovot bo'yicha бесплатно. Ya'ni qolgan yerlardan ham kelishilgan Ova, holatda. Kelishilgan yapildan qaytib beramiz. Kelishtiramiz qilib. Bo'ldi, qani og'a, bu yerda qo'chqor, qo'zi, qo'ylarni bir Shu 2,5dan boshlanadi. Shu 2,5 ajoyib qo'zina. Ha, Yosh bu ang? qo'zi, ova. Yosh qo'zi. Qachongi qo'zi bu, og'a? Bultur, bu yil, bu yilgi guzakkimi? Ish qilib bir yil bo'lmagan lekin bunga. Bu 6-7 oylik qo'zi bu. Bahasi necha so'm buni? Bu 2,5 million. 2,5 million. Ova. Qaytib kelishib berasizmi? 4 million qo'chqori. Ha, bu ang? 3,5 ham bor ekan unda. Banda. Qarasimi ana? Ova, 8ga Shakl bergan. Ha. Bo'g'oz qo'ylar ham bor, 3,5dan boshlanadi, 4, 4 olmadim bo'g'oz. Qani bo'g'oz qo'ylar orasidan bir yarim Ine million shu bersak? ko'tta oqi bor, ina busi bor, ina 3,5 million. Shu ham bo'g'oz, bu ham bo'g'oz. Ha. Ina bular ham bor ina. Shu ikkisi bo'g'oz. Tamam. Endi bu qo'chqarasi necha so'm bu, og'a? Qo'chqor 4 million shu ullusi. 4 Unda million. 6 millionligi bor. Qo'y qo'ya boradi uni bor. 45 kilo go'shti bor. Ha. Kerak mi şu kare? Yaşağa kerekler var mı? 16 million deydi, hurmatli obunachilar. Ko'rib, tomosha qilib, agar kimga yoqsa shuning qo'chqor qo'zilar telefon urib, bemalol savdosini qilaverasizlar. Uka, qo'chqormi bular? Necha so'mdan bo'ldi bular? Har qaysi 5 milliondan. Har qaysi 5 milliondan? Kim uradilar? Qoladigan bo'lsa axir. Telefon nomerini yozib keting. Aha, telefon nomerlari berni. Telefon nomer 90dan 924 7202. Bunda ikkinchi do'g'adoni bor, Romanov bilan chatishgan. Ha, bu Romanov bilan chatishganmi? Tamam, ikkinchi do'g'adi. 4 Aha. million bu. Sifatli Voz narsa ekan tukalar. Уже bir marta do'g'gan ikkini. Endi ikkinchi do'g'ishi. Ha, ikkinchi do'g'ishang? Ova. Romanov bilan chatishgan deydi. Shunday, ha, xil bundan bor. Na. Mana unda qo'zisi bor ekan, o'g'lim. Qo'zisi bor. 6,5dan qaytib berasizmi, og'a? Ozgina yaxshi. 7 berdik lekin asli. 6,5 bo'lsa beramiz, yana qaytamiz yaxshi. Bo'ldi, endi og'alar, sizlar uchun. Jani kanalimizni aytib kelsangizlar, xudo xohlasa undan ham arzonroq aytib kelishib beradilar. Bo'lmasa sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sadaqalik hammasidan bor. Xudodan.